Assalomu alaykum obunachilar. Mana navbatdagi darvozamizni bu ikkinchisi Pravda mahallaga. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilmang. Narxi qiziq bo'lsa, oxirida aytib o'tamiz. Razmerlarimiz 4 ga 3.35. Har doimgidek bir liz, 6 ga 4 2.1 tayyorlar shveller. Yopilishlari. Ichkariga ochiladi. Ichki taraflarni ko'rsatamiz. Mana uchtadan sharner. Tayyorlarni ham chiroyli qilib ildirganmiz. Tepalari shamollanishga joy qoldirganmiz. Mana bunaqa qulflardan qo'yib berdik. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, nomerlarga telefon qilaverasiz. Qaysi tuz sizga shu darvoza kerak bo'lsa, videoni tashlab qo'yaman. Narxi 10 200 000 ga bo'ldi. Hammasi olib kelib, ustanovka qilib berish, hammasi ishda, hamma narsasi qalin. Mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Pravda mahallasi. Darvoza juda chiroyli chiqdi. E'tiborlar uchun rahmat. Obuna bo'lishni to'xtamaymiz. Like, kommentariy ayamasdan bosamiz.